Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun 2-mart 2023-yil. Men Abdulaziz aka oldilariga keldim. Assalomu alaykum Abdulaziz aka. Hormang. Aka, tushunasiz? Charchamas. Ishlaringiz yaxshimi? Videogilar hamma yaxshimi? Rahmat. Charchamasdan. Mashalloh. Alhamdulillah yaxshi yuribmiz. Oo, kelib qopdi-yu ha yengisi. Obama. Obama mı? Obama lakabı. Obama. Lakabı koyduğum odamın rosa oyla gene ya. Obama. Vay bu. Bugün bitti mi Abdulaziz aka? Bugün bitti. Bitti ot çıkarken. Xudo xolasa sotuvda inşallah sotiladigan otlardan. Eslatib o'taman. Men qattaman. Har doimgi joyda o'sha Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani O'rta Saroy degan joydaman. Abdulaziz aka otxonalari bor. Mashalloh. Abdulaziz aka. Obama to'g'risida ta'rif berib yuborasiz. Obama. Mashalloh. Chiroyli. Bir akamiz yaxshi niyatda boqqan ekanlar. Aha. Boqib turgan vaqt kecha bugun 3-chi kunimizga kelganiga. Mashalloh. Men elayapgan ekanim 3-chi kunda Xudo xolasa. Ha. Vobshe katta yo'q a. Vobshe tugiz ura ekan. Mashalloh. Aha. Semiz aka na? Ha, tushkimiz. Keganda palvotlar yo'q edi, palvotdan chiqib qo'ydim. Ha. Normal palvotlar. Mashalloh. Uni katta pulga olgan ekanlar. Aha. Menga kelishtirib berdilar biz. O'zim savdolashib oldim. Abdulaziz. Ha, bizda bu bizga bo'yin bermay qo'ydi. Ha. Bizni mindirmay qo'ydi. Yaxshi bir egasiga beraylik buni dedilar. Aha. Savdolashib o'zim oldim aka. Xudo xolasa barakasini bersin. Yaxshi. Qanaqa ekan? Masalan, psixolog chiqdi-yu. Siz nimasi Sherbek deydi-ku. Ha. Sezdiring menga Sherbeklikni dedi. Ha. Ha. Otasi psixologda. Ha. Polvonni so'radi. Sezdiring menga polvonligingizni. Ha, ha, ha. Shunaqa. Shunaqa ot ekan. Ha. Ha. Turib ketgan ekan og'zini yumshatib. Uzi ketib qo'ydim aka. Chiroyli yotgan. Endi minilmay yotgan ekan-da. Ha. Minilmay yotgan ekan. Abdushu boqib qo'ygan ekan. Otni bo'yi 1.74 ga garantiya aka. 1.74? Voy, yetdimi katta deb. O'zi o'lchangan nisbati bor. O'zini uni xolasa qo'yib qo'yamiz. Ha, ha. Bugun 2-mart, xolasa. Obama laqabli otimiz kelgan. Bo'yin to'xtatib 1.74 mana. Bir yetmiş dörde garanti. Bu olay olsun bak kalırsa. Ben de bunu bir müzik kurdurmayacağım. Zotu kanak yiyken bilirsin ki? Ne iş? Zotu. Zotu şu abakan bu zotu da. Abakan bu Ha, abakan bilan nima chatishganini bilmadim deyaptilar. Bu favoritlarini ko'ryapsizmi? O'sha favorit yo'q edi otda. Ha. Favoritlari keldi. Otda aqli bor-da aka. Aha. Ot bilyapti. Ot oldin yaxshi ot bo'lgan. Ha. Keyin yemni kuchiga ozgina erkalanib ketganda bu. Ha. Sen hisobiga. Agar kimga yoqsa bu ot masalan, minib yuraman degan odamga tushmaydi aka. Ha. Minib yuraman degan odam o'zi ot boqari bo'lmasa, polvoni bo'lmasa, qiyinroq masala. O'zi polvon bo'lsa, sota olaveradi. O'ziga qiziqsa, sherbekligini ko'rsatish kerak bunga. Polvon kuchliroq bo'lishi kerak. Sababi otni qantarish kerak aka. Mana ot bir sezon, uloq sezon tugayapti, faqat boquvda turganda. Quruqda turgan ekan. Necha yashar dedingiz buni? Yoshi 6 yashar. 6 yashar? Ha, 6 ga. Yoshi yosh. Yo, borda qaray ekan. Ha. Yo, tezlikda. Qadam yengil aka, Xudo xolasa. Yengilmi? Ha, ustiyam. Ustiyam aka.
Abdullaz aka anu qora rossiyskiy bor edi-ku? Ha, anu 03 tabro rossiyskiy. Ha, 03 midi? 03 da Kavkazga aloqasi o'xshagan deyotdi. O'sha nima bo'ldi? Sotildi. Buxoro sotildimi? Ramitonmi? Ramiton degan joyda. Ha, Ramiton. Ramiton degan joyda sopaylik ekalarga ketdi. Ular kelganda, ot kelganda so'rashuvdi mendan otni. Aha. Kelganda ot mana tiga shu urib sanchilib ozgina og'rib kelganda 3-4 kundan keyin syomka qilganmi, u syomkasida ot ozg'in bo'lgan. Aha. U syomkasida ot ularga yoqmagan. Keyin ana o'zgarganini ko'rishdi-da, o'zi sog'lomligiga ishonch hosil qilib o'zlari bosib olishdi. Sirasi sotilib ketib qoldi. Mashallah, barakasini bersin. O'zi esimga tushib qoldi. Zo'r. Abama. Ha, bu otda aka, buni yengil oldim. Aha. Sababi pulni yengil olganim men emas, akaning o'zida. Ha. Aka aytdiki, men olganimni qo'yib ketdilar. Aha. Tirikchiligim bundan emas uka, men ishqibozman. Ha. Ko'ra sen foyda qil. Aha. Sen foydadan qol dedilar-da. Lekin foydalanishmasu, biz ham o'sha foyda, maqsad avval bir foyda. Ustiga chiqib olish emas, ot katta ekan, ot zo'r ekan, ustiga chiqib olish emas. Narxinaki yengil qilib 4000 dollar qo'ydik, kami ham bor. Mashalloh, 4000 kami bor? Kami ham bor, kelishamiz. Kelib ko'rishsin, ot kimga tushsa savdolashamiz, baholasini kelishtirib beraman. Ana, zo'r bo'ldi. 4000 dollar kami bordi otdilar. Abama 174 inshaalloh 6 yashar. Noma'lum, lekin abba kam bilan nimadir chatishgan deyotdilar. Mana chiroyliligini qaraylar. Qo'ng'iroq qilasizlar. Ay. Mana oldida. Qashqana. Oo, mashallah. Oyoq qo'llar sog'lom aka. Sog'lom. Ishgan, boshqa bo'lgan joylari yo'q aka. U yeb ichishlari, orqa oyog'ida tirnalgan joyi bor. U uloqda tirnalmagan, boshqa tirnalmagan, yaqinda bo'lganda u. Nimagadir urgan bo'lsa. Endi aka, qanchadan tarbiyalash kerak aslida-chi? Qanchani yotqizib olibmas u nomida shu. Qanchadan qo'rqqanligidan foydalanib turib, ot sovutib tarbiyalab olsa, baholasa. Aytgan joyiga ishlab bersa kerak. Nimaga to'qqan? Kelmada otlarga tushlilik qilyapti-da. Abdulaziz aka, bu bir tushib, ana otni yuvoshliklarini bir ko'rsatib qo'yasiz. Har doim shunaqa qilib ko'rsatardingiz. Ha, ot aka. Oo. Dahshat. Otdagini tishini ham ko'rsatamanmi? Aha. Ha, bu ot siyad odamda mana. Tishini ko'rsatayin. Ke. Mashallah. Ha, ovqat yeb turgan ekan-da. Ha. Mana oxirgi tishlarini chiqargan. Aha. Tishlari bunaqa kattalashmagan, oziqlari mana. Mana oziqlari. Yes. Baholasa. Onaga tushadigan ot. Voy voy. Ke. Sal odamdan mana ko'ziga tegib qoldi. Ha. Yomon qiluvlari yo'qdir. Oyoqlarining taqalari yo'q aka. Taqasi yo'qligi uchun bugun. Taqasi yo'qligi uchun bugun nima yop keldik mana? Poylaga. Sassiqlar ham o'sib aka turayotgan, qarang. Mana sassiq o'sib uje o'zi tushib o'rgangan ekan buniki mana. Oyoq anchadan beri taqib ko'rmagan. Ha. Ot yubosh aka. Otlarimdan chiqdi aka. Ha. Orqasini ko'ring. Mana juda go'zal. Sen tizgin tashlab qo'yganmi? O'zim o'rda turdim. Tizgin o'zi ketadi-da. To'g'ri, to'g'ri. Bu ana nima ot bo'lsa, xarakteri yaxshi emas ot bo'lsa, o'zini ko'rsatadi bu. Batkacha. Mana hozir tekin ketilgandagi bosqichlarni ko'rsatib qo'yaman. O'sha Abdulaziz aka, shu bugungi bitta edi. Ha, xudo xolasa bugungi bitta aka. Qo'ng'iroq qilasizlar Abamaga.
telefon raqami Abdulaziz akaniki, har doim 24/7 yoq o'turadi. Bemalol qo'ng'iroq qilasizlar. Rahmat sizga. Abdulaziz aka, charchamang, shunaqa yaxshi otlardan olib kelib turing. Charchamang, boringizga shukr. Boysinga o'xshagan yo'g'onadan bo'lsin deganlar bor. Ko'ki bo'lmadi-yu. Boysindan bir 10 sm balandroq, xohlasa. Mana. Boysinga ham 1 yildan oshdi, haligacha yotishadi. 5-chi kuni ko'rdim aka bilan, ko'rishdim aka bilan. Prichoskasi hali ham xuddi o'shanga mashinaga o'xshagan prichoska. Orqasidan umuman boshqa otga o'xshadi. U bunga yetib olgan hamda pashti. Juda katta bo'lib ketdi. O'shani yoshi ham 5 yashar, 6 yashar atrofida sotganmizda. Daje puli o'sargan Rossiyskiy parolda. Qorabayda 4 yoshdan to'xtab qolsa, 4 yosh 5 yoshdan to'xtatdi. Uje yenlashishni boshladi, yo'g'onlashdi. Bular menimcha yana o'sargan u odam. Gavdalik odamda bir 110 kg atrofidagi odam. Abdulaziz Yusan dedi. O'sha otmi, sa o'sha ot dedi-da. Qatga ketgan u? Jizzax Osmatga ketgan. Ha, Jizzax Osmat. Ramazon o'tgan Ramazonda chiqaruvdi, esingizda bo'lsa. Ha, Ramazon o'tgan. 20 kuncha qoldi, inshaalloh. 1 yil bo'lar ekan. Rahmat sizga. Salomat bo'lasiz. Charchamang. Ishingizni barakasini bersin. Halolidan bersin. Rahmat, qo'ng'iroq qilasizlar. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.